Tabiat va inson o'rtasida shunday uzviy bog'liqlik va uyg'unlik borki, bu har lahzada namoyon bo'lib turadi. Gulu giyoh, nabodot olami hamisha parvarishga muhtoj bo'lgani singari, odamzodning urinish u intilishlari, iqtidor u layoqati hammasi e'tibor va tarbiyaga zarurat sezib turadi. Jumladan, mustaqil hayot ostonasida turgan yigit-qizlar to'g'ri kasb tanlay olishi masalasi ham bu borada unga atrofdagilar kichikligidan boshlab qanday munosabatda bo'lishganiga ko'p jihatdan daxldordir. Demak, qiziqish va layoqat 1-2 yilda o'zining qat'iy qarorini ayta olmaydi. Bu xislatlar yillar davomida shakllanib, takomilga yetadi. Yoshlikdan aniqlanib, tarbiyalanadi. Takror-takror sinovlardan o'tkaziladi. Bugungi ko'rsatuvimiz qahramoni Urganch davlat universitetining ilmiy tadqiqotlar, innovatsiyalar, ilmiy pedagogik kadrlar tayyorlash bo'limi boshlig'i, qishloq xo'jaligi fanlari nomzodi, dotsent Yulduzoy Jumaniyozova ham ilm yo'lidagi muvaffaqiyatlariga nafaqat qiziqish va layoqati bilan, balki hayotda to'g'ri kasb tanlay olishga yo'naltirgan ota-onasi, ustozlarining ko'magi qolaversa, mehnat sevarligi hamda ilmga bo'lgan qiziqishi tufayli erishgan. O'simliklar fiziologiyasi asosan o'simliklarda bo'ladigan jarayonlarni o'rganadi. Bu bo'lishi mumkin kimyoviy jarayonlar, biokimyoviy jarayonlar deb aytiladi, fizikaviy jarayonlar, biofizikasi deb aytiladi. Asosiy o'sishi, rivojlanishi davomida aynan bu holatlar o'z-o'zidan sodir bo'lmaydi. Bularni sodir bo'lishi uchun kimyoviy reaksiyalar bo'ladi va ularni fizikaviy jarayonlarga bog'liq holda bosqichma-bosqich bo'ladi. Eng muhimi quyosh energiyasidan foydalangan holda hosil berish o'simliklarni. Demak, bunda yo'q energiya yoki umuman quyoshdan kelayotgan sof energiyani olgan holda o'simlik o'zini yaproqida fotosintez jarayoni sodir bo'ladi. Fotosintez jarayoni ming-minglagan kimyoviy reaksiyalar bilan. Demak, bularning natijasida o'simlikda bargida hosil elementlar to'planadi va ular hosil elementlarga ko'chib, demak, o'simlik hosil beradi. Shu jarayonlarni biz bosqichma-bosqich barchasini o'rganishimiz kerak. Unib chiqishini qanday sharoit zarur va unga optimal muhit yaratib berishimiz kerak. O'sib rivojlanishi qanday bo'ladi va uni qanday boshqara olamiz? Qachon sekinlatishimiz mumkin yoki qachon uni jadallashtirishimiz mumkin? Demak, bularni bilishimiz uchun asosiy o'zi qanday boradi bu jarayonlar bilib olishimiz kerak bo'ladi. Va o'simliklarning fitogormonlar bor. Fitogormonlar ta'sirida biz xohlagan vaqtimizda o'simlikni rivojlanishini tezlashtirishimiz mumkin. Uni kasallikka chalinmaydigan qilishimiz mumkin va yuqori hosil olishimiz mumkin. Demak, o'simliklar fiziologiyasini to'liq o'rgangan holda biz barcha o'simliklarni o'z maqsadlarimiz yo'lida foydalanib, to'g'ri boshqara olamiz. Ayni paytda Yulduzoy Jumaniyozova ilmiy pedagogik faoliyatini ilmiy tadqiqot tajribalari bilan bevosita olib bormoqda. Bugun tinib-tinchimas olima qishloq xo'jaligida ilm fanning rivojlanishiga munosib hissa qo'shib kelmoqda. Yulduzxon Jumaniyozova universitetimizda yosh olima qizlarimizdan birisi hisoblanadi. Mana hozirgi kunda hurmatli prezidentimizdan ayollarga, ayniqsa olima ayollarga shu juda ham katta e'tibor qaratadilar. Juda ham bir havas bilan gapiradilar. Imkoniyatlar yaratadilar. Ana shunday shu prezidentimiz aytayotgan, prezidentimiz bir havas qilib nazarda shunday bir ko'rayotgan qizlarimizdan desam, men Yulduzxonni hech adashmayman. Chunki yosh bo'lishlariga qaramasdan haqiqiy ilm fidoyisi. Ta'lim, tarbiya fidoyisi. Shu bir Urganch davlat universiteti desak yoki bir o'zbek ayoli, o'zbek qizi desa bevosita shu hech ikkilanmasdan aytaman, ko'zingizdan oldida shu Yulduzxon shakllanadi. Chunki mana shu birga ishlab kelyapmiz mana bir necha yillar davomida. Bu Yulduzxon albatta o'z paytida o'zimizni universitetni tugatib shu yerda ishga qilgan.
Şurada öyle PhD himaye kılınan, hazır bana falan doktorluk üstü ilmi tetkikatalık var yaptılar. Şimdi yine bir kırası şundaki, bizde hele talebeler mobildeki var, şu Amerika Koşma Ştatlardan talebeler gelip, her yıl desturumuz var, 70 gün doğumunda, bizde alımlarla ilmi tetkikatalık var yaptılar. Şurada biyologlar varken biz 4 nefer de Amerikalı talebeni, bunun mege, Yıldız Khan'a belirtirdik, şu ilmi rehber kıldı, şu özümle şunu astık. Yönelişi bu hocası arkadaş. Numakalılar da ilmi rehberlik gibi şeyler. Ondan keyin, keyinciyle de kiliyatken talebelere şu uyaktan özleri şu Yıldız Khan'la işler, elbette bula başı talebeler. Şu Yıldız Khan'ın faaliyetine iş geldi. Şu uyaktan da aldığın gil keyin talebeler, ki aldığın ders ve katlaşırlar. Şu çırayla bir, ya hala nümadiydi, bir tavsiye yazıp kaldırıyorlar. Şu aynı anı şu Yıldız Khan'la işleşini özleri soruşup ulaşadı. Şu bana şu halkara üniversitede halkara hayattan bir demek ki bir iz kaldırıp geliyordu. Özünü çünkü hayatını bağışlayan, yani özünü bir kabiliyeti, özünü bir mihnesi verildi ki bilen bana şu üniversitemiz cemaası arasında bir acal duradı. Elbette bu değil, bir yaş almalarını işleşip üniversitede bu bir taraftan üniversitede farklı. İkinci taraftan bu Özbekistan'ımızın geleceği. Özüne fakat özü yaş arkası hem kaçadan kaçıp alımlarını yaşı yiğit kızlarına ergeçti. Olima ilmi faoliyati davomida dünyanın ko'plab rivojlangan mamlakatlarida malaka oshirib qaytgan. İlmi tadqiqotlarimni olib borish jarayonida o'sha Germaniyadan o'simliklarni modellashtirish bo'yicha mutaxassis kelgan paytda o'quv seminar o'tkazgan va bunda menda o'sha modellashtirish uchun yetarlicha ma'lumot bo'lganligi sabab va men qiziqqanman bu tadqiqotga va o'sha mutaxassis Rolf Sommer bilan birgalikda ilmiy tadqiqotlar olib ishimiz davom ettirib Xorazm viloyatida suvarish rejimlari asosida azotli o'g'itlar samaradorligini modellashtirganmiz kuzgi bug'doyda ilk bora va bundan yaxshi natijalar olganmiz. Natijalar asosida biz yana kelgusida suv tanqisligi bo'lgan paytda qanday hosil olishimiz mumkinligi bo'yicha ham har xil ssenariylar ishlab chiqqanmiz. Shu asosida ilmiy tadqiqot ishimizni Scopus bazasiga kiradigan jurnalda maqola ham nashr qildirdik va Bonn universitetiga keyin shu ilmiy tadqiqot ishimni namoyish qilish uchun taklif qilishdi konferensiyaga va bunda borgan paytda ham ko'pgina ilmiy tadqiqotchilar bilan uchrashdik, o'zaro Xorazm viloyatida o'tkazgan ilmiy tadqiqotlarimiz bilan o'rtoqlashdik. Shu bilan birgalikda turli tanlovlarda g'olib bo'lganimdan keyin Slovakiyaning Nitra universitetida asosan o'sha o'simliklarning sho'rlanishga chidamligini laboratoriyada tadqiq qildik. Laboratoriya sharoitida tabiiy o'sish jarayonini yaratib, sho'rlanish darajalarini ham to'g'ri boshqargan holda aynan qachon o'simlikda stressga chidamlik bo'ladi, qachon o'simlik nobud bo'ladi, qaysi sho'rlanish darajasida shu daraja bo'yicha laboratoriyada tadqiqotlar o'tkazdik. Bu tadqiqotlar o'tkazgan tadqiqotlarimizni yanada davom ettirish maqsadida va o'sha iqlim o'zgarishi bo'yicha olinadigan ma'lumotlarni ham tahlil qilish uchun Avstriyaning Vena shahridagi universitetda ham malakaviy stajirovkada bo'lib qaytdim. Bunda o'sha modellashtirish o'simliklarning modellashtirish asosan buni afzallik shundaki, biz dalada tajriba o'tkazgan vaqtimizda vaqtimiz va pulimiz va sarflanadi. Shu ma'lumotni biz kompyuterga kirganimizda kompyuter bizga ssenariylar asosida bezarib beradi. Demak, bu vaqtni, mablag'ni tejagan holda o'simlikni shu joyga modelni shu joyga rostlab olsak, biz kelgusidagi agar 10 kilogram o'g'it bersam qanday hosil olaman degan savolga javob bera oladi model. Agar suv miqdori keskin kamayib ketsa, qurg'oqchilik 40% bo'lsa yoki qurg'oqchilik 80% bo'lsa optimalga nisbatan tanlab olishimiz mumkin modelda va shu asosda biz natijalarini olishimiz mumkin. Modellashtirish degan sohaning afzalligi shunda.
shunday ilmiy tadqiqotlarni o'tkazib, har bir o'sha dalada o'tkazilgan tadqiqotlarni, ma'lumotlarni kompyuterlashtirish orqali, raqamlashtirish orqali biz ko'proq natijalarni tahlil qila olamiz. Ustoz olib borgan tadqiqotlari natijasida shu kunga qadar 60 ga yaqin ilmiy ishlari e'lon qilingan. Olimaning muallifligida 16 ta ilmiy maqola, 40 ta tezis, bir qator risola va o'quv qo'llanma hamda o'quv uslubiy qo'llanmalar yaratilgan. Yulduz Jumaniyazova to'g'risida gapiradigan bo'lsam, albatta u bilan men 2019 yil noyabrdan boshlab juda yaqindan ish boshlaganman. U universitetimizni ilmiy ishlar, innovatsiyalar va ilmiy pedagog kadrlar tayyorlash bo'limiga boshliq lavozimiga tayinlangandan keyin birga ish boshladik. U qisqa davr davomida o'zini tirishqoqligi bilan, o'zini o'sha xorijlik tajribasini egallagani bilan va boshqa sifatlari bilan tezda bo'limni ishlarini yaxshi yo'lga qo'yishga kirishdi. Bir necha bor o'sha bo'limdagi muammolar yoki ilmiy pedagog kadrlar tayyorlashdagi muammolarni o'zi ko'tarib chiqib, shaxsan tashabbusi bilan vazirlikkacha o'sha chiqib, bir necha bor uni tashabbuslari va takliflari shu vazirlik tomonidan qabul qilinib, yaxshi o'zgarishlarga olib keldi. Shu o'tgan davrda Urganch davlat universitetida demak, ilmiy pedagog kadrlar tayyorlash, ya'ni ilmiy salohiyatli kadrlar tayyorlash bo'yicha ancha-muncha ishlar yo'lga qo'yildi va buni natijasida bizda ilmiy salohiyat har yili 7-8% o'sishda, demak, davom qilyapti. Universitetda ilmiy darajali xodimlarni salmog'i ancha oshdi. Bundan tashqari universitetda doktorantlar uchun yoki mustaqil izlanuvchilar uchun sharoit yaratish borasida ham Yulduz ancha-muncha ishlarni qilgan va bunga misol qilib doktorantlar uchun alohida tayyorlanish xonalari tashkil qilgan, doktorantlar uchun stajirovkalar tashkil qilgan, doktorantlar uchun til o'rganish, demak, kurslarini tashkil qilishda Yulduzni o'sha aynan Yulduz Jumaniyazovani tashabbusi deb hisoblayman. Xorazm viloyati asosan keskin kontinental iqlimi bilan, ikkilamchi sho'llanishga moyilligi bilan boshqa respublikamizning boshqa viloyatlaridan ajralib turadi va asosan qishloq xo'jaligiga asoslangan va sug'oriladigan dehqonchilik bilan o'tkaziladigan jarayon bo'lib, bunda shu o'tkazgan ilmiy tadqiqot ishlarimizda asosan dastlabki davrda biz sug'orish tartiblari asosida azotli o'g'itlar me'yorlarining samaradorligini kuzgi bug'doyda o'rganganmiz va fermerlarga tavsiyalar berganmiz. Shunda asosan fermerlarimiz tuproqlari degradatsiyaga uchrab yoki sho'llanish yuqori bo'layotganligi sababli yuqori hosil ololmayotganligi bo'yicha shikoyatlar va so'rovlarni natija hisobga olgan holda IKARDA tashkiloti bilan birgalikda xalqaro loyiha o'tkazganmiz. Asosan bunda 120 xil nav liniyalar kuzgi bug'doyni O'rta Osiyo, Kavkaz davlatlaridan olib kelinib, Xorazm viloyatini sho'rlangan va sho'rlanmagan tuproqlarida tadqiqot o'tkazilgan. Bu tadqiqotlarda Hajiyev Ruzmatbek shogirdimiz bilan birgalikda ilmiy tadqiqotlarni olib borganmiz. Bunda guruhda jamoa bo'lib ishlaganmiz hammamiz. Asosan o'sha 120 xil nav liniyalarni uch takrorlanishda sho'rlangan va sho'rlanmagan joyda o'z vaqtida ekish va ularni to'g'ri agrotexnologiyalarni olib borish natijasida o'sha tuproqdagi sho'rlanishni o'zgarishini ham tadqiq qilganmiz. Yulduzoy Jumaniyozova rahbarligida magistrlik dissertatsiyalarini himoya qilgan yoshlar hozirgi kunda ilmiy tadqiqot ishlarini davom ettirib, falsafa doktorligi dissertatsiyasini yoqlash ustida ilmiy izlanish olib bormoqdalar. Bugungi kunda respublikamizda ta'lim sohasida, ilm-fan sohasida juda ko'plab islohotlar joriy qilingan. Mana shu islohotlarni amalga oshirishda kafedramiz professorlar, o'qituvchilari qatorida Yulduzoy Jumaniyazovani o'rni kattadir. Yulduzoy Jumaniyazovani faoliyati to'g'risida to'xtaladigan bo'lsam, birinchi navbatda men uni pedagog sifatida tan olamiz. Kafedramiz professor, o'qituvchilari nafaqat
universitetimiz professor o'qituvchilari ham haqiqatdan ham Jumaniyoz va Yulduzovaning faoliyatini yuksak baholashadilar. Sababi jamoamizdagi shu professor o'qituvchilar qatorida talabalar bilan ham samimiy munosabatda bo'ladilar. Ikkinchi navbatda aytadigan bo'lsak, Jumaniyoz va Yulduzoy haqiqatdan ham haqiqiy ilm-fan bo'yicha, ilmiy faoliyat bo'yicha olima ayollardan biri hisoblanadi. Sababi u bugungi kunda hududiy muammolar, aynan Xorazm viloyatidagi hududiy muammolarga bog'langan bir necha mavzular asosida ilmiy faoliyat olib bormoqdalar va qolaversa o'zining atrofiga munosib shogirdlarni yig'a olganlar. Ilmiy ish mavzuyim Xorazm viloyati sharoitida turli sho'rlangan tuproqlarda oqchixori o'simligining morfofiziologik ko'rsatkichlarini o'rganish. Ilmiy rahbarim Yulduz Jumaniyozova. Ustozim bilan birgalikda magistrlik davrimdan beri birga ishlab kelmoqdamiz. Hozirda shu dala tajribalarida va laboratoriya sharoitida oqchixorining sho'rlanishiga chidamliligini o'rganib, shu asosda turli jurnallarda xorijiy Scopus bazasida indeksatsiyalangan, demak, maqolalarda, jurnallarda o'z maqolalarimizni chop qilib bormoqdamiz. 2021 yilda El-Yurt Umidi jamg'armasi tomonidan tashkillashtirilgan tanlovda ustozim bilan birgalikda g'olib deb topilib, Sloveniya davlatining Primorska universitetida 2 oy davomida o'z malakalarimizni oshirib keldik. U yerda jo'xori o'simligining DNKsini ajratib olish, uni elektroforez qilish va molekulyar massasini aniqlash kabi zamonaviy laboratoriyalar bilan tanishib qaytdik. 2023 yilda esa Avstriya davlatining Vena shahridagi tabiiy resurslar va hayot fanlari universitetida bo'lib, u yerda laboratoriyalar bilan va Scopus bazasida qanday maqolalarni chop qilish usullari bilan tanishib keldik va laboratoriya sharoitida don tarkibidagi makro va mikro elementlarni aniqlash usullarini ham yaqindan o'rganib qaytdik. Meni ilmiy ishimning dolzarbligi shundan iboratki, bilamizki, Xorazm viloyati sho'rlangan tuproqlarga ega. Biz hozirda shu jo'xori o'simligining sho'rlangan tuproqlarda qaysi navi ko'proq hosil berishi va oziq-ovqat xavfsizligiga qanday hissa qo'shishi kabi muammolarni o'rganishga o'z e'tiborimizni qaratganmiz. Ustozimiz Yulduz Jumaniyozova bilan birgalikda kuzgi bug'doyning tuproq sho'rlanishga chidamliligi mavzusida ilmiy ishlarni olib bormoqdamiz. Asosan bizning ilmiy ishlarimiz dala sharoiti va laboratoriya sharoitlarida olib boriladi. Asosan kuzgi bug'doyning 20dan ortiq navi ustida ilmiy ishlar olib boryapmiz tuproq sho'rlanishi bo'yicha. Asosan bu hozirgi ilmiy ishimiz, magistrlik ilmiy ishimizning mantiqiy davomi hisoblanadi. Chunki magistrlik ilmiy ishimizda ham IKARDA, xalqaro IKARDA tashkiloti bilan hamkorlikda 150dan ortiq kuzgi bug'doy nav va liniyalarini o'sha Xorazm viloyati sharoitida sho'rlangan tuproqlarga chidamliligini o'rganishdan iborat bo'lgan. Nima uchun bu mavzuni ustozimiz bilan tanlaganmiz? Chunki Xorazm viloyati o'ziga xos tuproq iqlim sharoitlari bilan boshqa hududlardan ajralib turadi va o'sha ikkilamchi sho'rlanish va tuproq sho'rlanishi boshqa viloyatlarga qaraganda Xorazm viloyati va Qoraqalpog'iston Respublikasida ancha dehqonchilik tizimida qiyinchiliklarni keltirib chiqaradi. Shuning uchun Qoraqalpog'iston Respublikasi va Xorazm viloyati sharoitida kuzgi bug'doydan yuqori hosil olish va sifatli hosil olish bugungi kundagi dolzarb muammolardan biri hisoblanadi. Bugun o'simliklar o'sib rivojlanishi va hosildorligini modellashtirish orqali oldindan bashoratlash sohasining shakllanishi va taraqqiyotida Yulduzoy Jumaniyozovaning munosib o'rni bor. Men Yulduz Jumaniyozovani 1999 yil biologiya yo'nalishiga o'qishga kirgandan beri bilaman. O'sha paytda men biologiya kafedrasi mudiri bo'lib ishlardim. Endi Yulduz Jumaniyozova shu studentlik davridan
ilmga qiziqishi bo'lganligi sababli 2001-yildan to 2012-yilgacha Urganch davlat universiteti bilan Bon davlat universiteti o'rtasida Zefineska hamkorligida Xorazm viloyatida yer va suv resurslarini iqtisodiy va ekologik jihatdan takomillashtirish loyihasi faoliyat olib bordi. O'sha loyiha doirasida u o'zini ilmiy ishini boshlab, ya'ni dastlab u kurs ishlarini shu loyiha doirasida bajargan bo'lsa, keyin bitiruv malaka oldi, diplom ishini o'sha loyiha doirasida bajardi va so'ngra shu loyiha doirasida hozirgi irrigatsiya va qishloq xo'jalik institutida Toshkentda magistraturada o'qib qaytdi. Endi o'sha magistraturada davrida ham magistrlik dissertatsiya ishini asosan mana shu loyiha doirasida amalga oshirdi. Bevosita shu diplom ishida, magistrlik dissertatsiya ishlarida men unga ilmiy rahbarlik qilganman. Endi shu ilmga qiziqishi uni shu loyiha doirasida keyin PhD, ya'ni qishloq xo'jalik fanlar nomzodi dissertatsiyasini mana shu bitiruv malakaviy ishi, shu bilan birga magistrlik dissertatsiya ishini davom qildirib, shu loyiha doirasida qishloq xo'jalik fanlar nomzodi unvoniga ega bo'ldi. Yulduz Jumaniyozova nafaqat ilmda, balki talabalarga o'zini ilmini, bilimini o'rgatishdan hozirgi davrda ba'zi bir yoshlarga o'rnak bo'lib kelmoqda. Olima ilmiy ishining asosiy qismini o'simliklarning mineral o'g'itlari va sug'orish me'yorlarining samaradorligini oshirish va hosildorlikni bashoratlashni o'rganishga qaratib, ayni paytda xalqaro loyihalarda ham faol ishtirok etib kelmoqda. Aslida Yulduz Jumaniyozova bilan shu bakalavrlik davridan birga tahsil olganmiz. Ilmiy tadqiqot yo'nalishimiz asosan bugungi kunda juda dolzarb bo'lgan iqlim o'zgarishi, uni oqibatlari hisoblangan suv taqchilligi, keyin yerlarning degradatsiyasiga olib keladi va oxir oqibat shu oziq-ovqat xavfsizligi bilan bog'liq masalalarda hamkorlik qilamiz. Aslida biz oliy ta'limda birga o'qiganmiz. Bakalavr yo'nalishi Urganch davlat universitetida, Urganch universiteti olimlari, Bon universiteti olimlari bilan Xorazm viloyatida ilmiy tadqiqotlar olib borilgan. O'sha payt bakalavr paytida biz ilmiy tadqiqotchilarga assistent sifatida shu ilmiy tadqiqot yo'nalishida shu ilk davrlarni boshlaganmiz. Keyin o'sha paytda shu magistraturaga tanlov bo'lgan va shu tanlovdan o'tib, shu magistratura bosqichlarida birga o'qiganmiz. Va keyinchalik yana shu ilmiy tadqiqotlarni, ish faoliyatini Urganch universitetida boshlaganmiz birgalikda bitta fakultetda. Endi Yulduz Jumaniyozova biologiya sohasi bo'yicha faoliyat olib boradi, men geografiya sohasida. Lekin uning ilmiy tadqiqotlari asosan shu o'simliklarni agrotexnologiyasi, uni yetishtirish, yuqori hosil olish masalalariga qaratilgan. Endi geografiya sohasida bo'lgan uchun bizniki ko'proq tuproqni o'rganamiz, keyin va suv, iqlim bilan bog'liq bo'lgan masalalarni shu joyda bizani ilmiy tadqiqot yo'nalishida shu bo'g'inda bizani tutashtiradi va bugungi kunda ham ko'plab mana shu innovatsiya agentligi tomonidan tanlovlar e'lon qilingan va bir necha loyihalarga topshirganmiz va bugungi kunda ko'plab shu bir necha hozirning o'zida loyihalarni amalga oshirishda Yulduz rahbarlik qilyapti. Ustoz qurg'oqchilik mintaqalarda xalqaro qishloq xo'jaligi tadqiqotlari markazi Markaziy Osiyo va Kavkaz uchun Ikarda SAS mintaqaviy dasturining 2014-yil 1-oktyabrdagi shartnomaga asosan evapotranspiratsiya asosida kuzgi bug'doy va g'o'zani sug'orish rejimini modellashtirish va Orol dengizi havzasida yer va suvdan yaxlit foydalanish samaradorligini yaxshilash uchun izlanishlar olib borish mavzusidagi loyihasida yetakchi ilmiy xodim bo'lib faol ishtirok etgan. Bu tadqiqotlarni olib borishdan asosiy maqsad kelgusida oziq-ovqat xavfsizligini oldini olish. Bunday tavsiyalar bizlarning kelgusida fermerlarimizga, dehqonlarimizga juda ham zarur. Olib borilgan tadqiqot natijalari asosida ular o'zlarining
faoliyatida foydalanishlari mumkin. Yuqorida aytganimdek, kundan kunga tuproqlardan foydalanish natijasida, yerlardan foydalanish natijasida tuproqlarni unumdorligi pasayib, degradatsiyaga uchramoqda, ya'ni ishlashdi, yer foydalanishdan chiqib ketyapti. Shunday tuproqlarga nima ekinlar ekishimiz mumkin va uni foydalanishga qanday qaytarishimiz mumkinligi bo'yicha boshqa tadqiqotlarni ham o'tkazmoqdamiz. Yana bitta tadqiqotimiz aytib o'tadigan bo'lsak, bu ham IKARDA tashkiloti bilan birgalikda, keyingi bosqich bu fermerlar bilan birgalikda dala tajribasi o'tkazish. Ya'ni fermer dalasiga borib, fermer bilan maslahatlashgan holda faol bo'lgan, qiziqadigan fermerlar bilan kuzgi bug'doy, paxta almashlab ekish tizimida kuzgi bug'doydan keyin Xorazm viloyatida asosan sholi ekini ekiladi. Bilamizki, sholi ekini juda ham suvga talabchan bo'lishi bilan birgalikda doimo unda suv bo'lishi kerak va u ham azot suvlarining satqin ko'tarilishiga ma'lum ta'sir qiladi. Hozirgi kunda iqlim o'zgarishi bilan birgalikda suvning tanqisligi ham yuzaga kelmoqda. Demak, kuzgi bug'doydan keyin sholi ekin emas, boshqa ekin ekish kerak fermer va suv bo'lmagan vaqtda hosil ola bilishi kerak. Bu oladigan hosil bilan birgalikda tuproq unumdorligini ham yaxshilash kerak. Shunday ekinlardan biri bu dukkakli ekinlardan tanlab oldik, mosh ekini. Mosh ekini Xorazm viloyatida oldindan ekilib kelinadigan ekin, mahalliy ekin, mahalliy nav sifatida ekilyapti, lekin u vegetatsiya davri uzunligi va hosil yig'ib olish qiyinligi bilan birga ommalashmagan. Shu sababli biz fermerlarga vegetatsiya davri qisqa, ya'ni kuz bug'doydan keyin 60-70 kun davomida pishib yetiladigan va tik o'sadigan kombayn yordamida o'rib olish imkoniyatiga ega bo'lgan yangi durdona navini tavsiya qildik. Shu 5 ta fermerimizda Qo'shko'pir tumani, Xiva tumani, Xonqa tumani, Urganch tumanidagi 5 ta fermerimizda kuz bug'doydan keyin fermerlar bilan birgalikda ekdik buni. Fermerlarimizdan maslahat olib, ular ham qani ko'ramiz, tik turarmikan, hosili qanday bo'ladi ekan, chunki ular oldin mahalliy navni ekib ko'rishgan. Lekin yangi nav ularda boshqacha taassurot uyg'otdi. Shuningdek, olima 2015 yil adaptatsiya tajribalari asosida serhosil kuzgi bug'doy navlarini sinovdan o'tkazish va namoyish etish orqali yangi sermahsul donli navlarning muvofiqligini aniqlash mavzusidagi loyihasida 2018 yil Birlashgan Millatlar Tashkilotining O'zbekiston Respublikasidagi UNESCO tashkiloti bilan hamkorlikdagi dasturini amalga oshirish uchun inson xavfsizligini ta'minlashda barqaror qishloq xo'jaligi mavzusidagi loyihasida 2018 yil Davlat ilmiy texnika dasturlari doirasida bajariladigan amaliy loyihada kelajakda iqlim o'zgarishi sharoitida g'o'za navlarining o'sishi va rivojlanishini modellashtirish va hosildorligini bashoratlash mavzusidagi amaliy loyihasida katta ilmiy xodim sifatida faol ishtirok etib kelmoqda. Hayotda inson ilm olishga asosiy urg'uni berishi kerak. Bu qanday ilm bo'lishidan qat'iy nazar. Ilm orqali biz har bir narsamiz, muammomizga yechim topa olamiz. Bizda muammo bormi? Buni ilmiy tadqiq qilib o'rganishimiz kerak. Bu kichik bo'lsin, katta bo'lsin. Bunga ilmiy yondashsakkina biz to'g'ri xulosa chiqara olamiz ekan. Ilmdan biz o'z rejalarimizni amalga oshira olamiz. O'z maqsadlarimizga erishamiz. Hozirgi kunda ilmdan insonlar daromad olmoqda. Bu ilm ularni hayot faoliyatini rivojlantirmoqda. Ular kelajakda boy bo'lish imkoniyatiga ega. Oldin bunday sharoit yaratilmagan bo'lsa, hozirgi kunda bunday sharoit albatta yaratilgan. Demak, ilmli inson bu ma'naviy sifatdan emas, moddiy jihatdan ham boy inson bo'lyapti hozirgi kunda. Demak, ilmiy ish qilishimiz orqali biz elimiz, yurtimizni rivojlantirishga hissa qo'shsak, o'zimizning oilamizning farovonligiga ham hissa qo'shmoqdamiz. Demak, har bir inson kichik bo'ladimi, katta bo'ladimi ilm olishi kerak. Qisqa muddatda bo'lsa ham ilm bilan shug'ullansagina har qanday muammoning ilmiy tarafdan hal qilingandagina u to'g'ri natijaga erisha oladi va o'ziga to'g'ri xulosalarni oladi va o'zini yo'lini to'g'rilay oladi. Har bu qishloq xo'jaligi muammosi bo'ladimi, bu oilaviy muammo bo'ladimi, o'qishda tadqiqot muammosi, har bir narsa ta'limda bo'lsa ham har bir narsani biz o'rganishimiz zarur avvalo.
nima uchun shunday bo'ldi va buni qanday yetishimiz mumkin? Bu birdaniga bo'ladigan ish emas, bu bosqichma-bosqich mehnatlarni talab qiladigan jarayon. Ammo buning natijasi juda yaxshi meva beradi. Va biz bunda o'zimizdan ko'p xulosalarni olamiz va bu bilim hamisha bizni yonimizda, qachon ko'mak bersak, u og'irlik qilmaydi, hamisha bizga to'g'ri yo'nalishni tanlashda, to'g'ri maslahatlar berishda, to'g'ri ishlar qilishda ko'makchidir. Olib borilgan tadqiqotlardan olingan ilmiy natijalar asosida O'zbekistonning shimoli-g'arbiy sug'oriladigan tekisliklarida kuzgi bug'doyning suvdan foydalanish va en javobini simulyatsiya qilish, O'zbekiston Xorazmda kuzgi bug'doyni barqaror yetishtirish uchun optimal sug'orish va en o'g'itlarni boshqarish, Orol dengizi havzasining qishloq xo'jaligi lalmi yerlarida 3 karra almashtirib ekishda hosildorlikni taqlid qilish kabi maqolalari xalqaro Scopus tizimidagi jurnallarda nashr qilingan. Ilmiy tadqiqotlarni davom ettirish davomida ko'pgina ustozlar menga o'z ko'maklarini ayamadilar. Men juda xursandman, men ulardan juda ham minnatdorman. Chunki o'sha o'tkazilgan menga berilgan maslahatlar va yaratilgan shart-sharoitlar bunday yaxshi ishlarni namoyon qilishga yordam berdi. Oila deganda shu o'z ota-onamdagi oilamdan boshlasam, ota-onam bizga kim o'qimoqchi bo'lsa, ilm o'rganmoqchi bo'lsa, o'z qo'lidan kelgan qo'llab-quvvatlashni amalga oshirganlar, yordam berganlar va to'g'ri yo'naltira olganlar. Buning uchun ota-onamga juda minnatdorchilikimni bildiraman. Ular meni ota-onam bo'lganligidan juda ham baxtliman o'sha oilada tug'ilganligimdan. Akam, singillarim, o'g'il ukam barchasi oliy ma'lumotli hammasi. Ota-onamiz qo'lidan kelgancha bizni qo'llab-quvvatlab, agar sen ilm o'rganaman, o'qiyman desang, men senga yordam beraman deb hamisha yonimizda qo'llab-quvvatlab turishgan. Bizni barchamiz oliy ma'lumotga ega bo'ldik. Hozirgi kunda har xil sohada o'zlarimiz ishimizni davom ettirmoqdamiz va onamning o'sha farzandlar tarbiyasida o'rni beqiyos. Sen boshqalarga o'xshamaysan, sening yo'ling boshqa, sen o'zingga mos narsani tanlashing kerak degan to'g'ri yo'naltirib, boshqalarga taqlid qilmaslik, o'z yo'nalishini tanlab, mustaqil fikrlash, o'ziga ishongan holda bo'lish bu juda ko'p imkoniyatlarni berar ekan. Kelgusida o'sha hayot yo'limda turmush o'rtog'ini tanlash, oilada oilani hamjihatlikda olib borish, sabr-toqat bilan bo'lish bu onamning o'g'itlari bilan birga amalga oshgan, otamning qo'llab-quvvatlash bilan birga amalga oshgan. Turmush o'rtog'imning ham o'sha o'tkazayotgan ilmiy tadqiqot ishlarim, ishim qanchalik muhimligini tushunib yetgan holda meni hamisha qo'llab-quvvatlaganligi, o'zaro ishonchning mustahkamligi va qaynota-qaynota ham meni hamisha qo'llab-quvvatlab keladilar, ular ham yordam beradilar. O'sha malakaviy stajirovkalarga ketsam, seminarlarga o'sha himoya davrida bir yillab Toshkent safarlariga qatnagan paytimda meni qo'llab-quvvatlab, hamisha farzandlarimni tarbiyasida yordam bergan ayollarimdan juda minnatdorman. Olima hayotda shunday yutuqlarga erishishda ustozlarining munosib hissasi borligini alohida ta'kidlaydi. Qolaversa, oilada uni har tomonlama qo'llab-quvvatlashgani tushungani uchun mehnatlari samarasi yuzaga chiqmoqda.